Ko'p qavatli uyda yashaydigan qizlar, hozir sizlarga uy sharoitida xuddi ko'mirda pishiriladigan sochni, mazali shashlik va u bilan yeyiladigan ideal lavash tayyorlashni ko'rsatib beraman. Lavash xamiri uchun 300 g elangan unga 1 choy qoshiq tuz, 2 osh qoshiq o'simlik yog'i va 250 ml qaynoq suv qo'shib, yumshoqqina xamir qilib olamiz. Tayyor xamirni 8-9 zuvalaga bo'lib, 15 daqiqa tindirishimiz kerak bo'ladi. Tingan xamirni unlab, yupqa yoyib olamiz. Yoyilgan xamir mana shunaqa qo'l ko'rinadigan yupqalikda bo'lishi kerak. Duxovka listini o'girgan holda gaz plitasiga qo'yib, past olovda orqa oldin o'girib, lavashlarni quritib olmasdan pishirib olamiz. Pishgan lavashni issig'ida ustiga suv surib, sochiqqa o'rab qo'yishimiz kerak. Shunda lavash qurimasdan zo'r chiqadi. Shashlikni go'shtini xohlasanglar o'zingizlar tayyorlasanglar bo'ladi. Men osongina tayyor zikrilla marinad go'shtlaridan foydalandim. Hammasi bir-biridan mazali, menga rosa yoqadi. Piknik, tog', yig'in va oilaviy kunlar uchun ideal variant. Narxligi esa juda ham zo'r. Barchalarga tavsiya qilaman. Sixlangan shashliklarni shunaqa qolib yoki tort qolibiga taxlab olamiz. Shashliklarimiz 200 darajada qizib turgan duxovkada o'rtacha 20 daqiqa atrofida pishiriladi. Orada boshqa tarafini ham o'girib, qizartirib pishirib olishni unutmaymiz. Endi shashligimiz qo'rada tayyorlanganga o'xshashi uchun pista ko'mirni olovga qo'yib yondirib olamiz. Yongan ko'mirni falgaga qo'yib, yoniga pishgan shashliklarimizni taxlab chiqamiz. Ko'mirni tutuni yaxshiroq chiqishi uchun unga 2 tomchi yog' tomizib, tovani qopqog'ini 5 daqiqaga yopib dimlab qo'yishimiz kerak. Shunda kaboblar xuddi qo'rada pishgandek ko'mir hidli bo'lib chiqadi. Qaranglar, kaboblarning ko'rinishini o'zi sochniligini yetib turibdi. Xuddi qo'rada pishgandek mazali bo'lib chiqqan. Tayyorlab olgan lavash xamirlari ichiga kabobni o'rab, maza qilib iste'mol qilamiz. Ushbu retsept bo'yicha lavash va kaboblarni sizlar ham albatta tayyorlab ko'ringlar.